Hozir mana shu ustimdagi paltoni klientlarimiz 100, kamida 150, 200 dollar deb o'ylashyapti. Opajonlarim, go'zallarim, красавица larim, man sizlarga 50 dollarga ham bormaydigan narxda qilib beraman. Faqat bitta shart bor. Like bosib qo'yasizlar. Narxi bo'lsa videoni oxirida, sumkamni hozir qo'yib turing. Man sizlarga ko'rsataman. Ichimdan обтяжка базовый ko'ylak kiyib olganman. Ko'ryapsizlar? Mana, kiyib ko'rsatib beraman. Shunaqangi zo'r razmeringlar o'zi ham ustinglarda qolib ketishadi. Aynan bunaqa необычный obrazlar qaysi filialda nima yengillik bo'layotganini Dilmu Sevinch profildan ko'rib olsanglar bo'ladi. Man sizlarga hozir oldinni boylab ham ko'rsatib beraman. Ishoninglar, puliga ikki marta olsanglar ham arziydigan variantdan qilib beryapman sizlarga. Xo'p, ana endi ranglarni bitta ko'rib olinglar. Bu yoqda qora ranglardan bor, mo'ynalari yumshoqqina. Обзор iloji boricha qisqartiraman, qizlar. Mana, коричневый rangidan ham sotuvda bor. Narxini bo'lsa man o'zimni красавица opajonlarimga 50 dollarga ham bormaydigan narxda 545 ming so'mdan qilib beraman. Qora suvdagi filialimizdan pastda profil отметка qilib qoldiraman. Agar ustimdagi shunaqa chiroyli необычный obrazlarim yoqqan bo'lsa, kommentariyada 1 dan 10gacha baho berib ketasizlar.